Endi kiramiz. Bismillah deb. Bismillah rohmanir rohim. Xo'sh, chiroqni yoqdik. Da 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 dam. Mana bizni xonamiz. Har doimgidek bu yerda oyna. O, oldingidan boshqacha. Oldingidan boshqacha. Mana men. Mana xona yaxshi, katta и balkon. Vau. Mana bu yerda endi chiqib tomosha qilamiz hali. Kema yurgandan keyin bu judayam chiroyli bo'ladi. Judayam chiroyli bo'ladi. Bu orqa taraf kemani. Bu oldi taraf. Oldi tarafiga yaqinroq ekanmiz. Mana shunaqa, bu yerda namoz o'qiymiz suvda.